Assalomu alaykum yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Tanishing bugun dasturimizda. Yurtimizda global tadbirkorlik haftaligi boshlandi. Rossiyada ota-onalari tomonidan voz kechilgan 11 nafar o'zbekistonlik bolalar yurtimizga qaytarildi. Qozog'istonning Olmaota viloyatidagi Knijevsk suv omborining bir qismi yorilib ketdi. Yoshlar orasida urf bo'layotgan elektron sigaretalar inson salomatligi uchun qanchalik zararli? Xivaning qadimgi obidalarini yemirayotgan termitlarga qarshi kurash samara beryaptimi? Amerikaning Viskonsin shtatida avtomashina Rojdestvo paradi ishtirokchilariga borib urildi. Oqibatda bir necha kishi halok bo'ldi. AQShda chempionlik kamarlarini himoya qilib g'alaba qozongan bokschimiz Murodjon Ahmadaliyev yurtimizga qaytdi. Davlatning iqtisodiy barqarorligi tadbirkorlik subyektlari faoliyatining erkinligiga ham bog'liq. Yurtimizda har yili global tadbirkorlik haftaligi o'tkazib kelinadi. Bu yil ham ushbu haftalik o'z qamroviga davlat xizmatchilari, tadbirkorlar va yoshlarni birlashtirmoqda. Qishloq xo'jaligi vazirligi, Yoshlar ishlari agentligi bir qator tadbirkorlik subyektlari hamkorligida boshlangan haftalikning dastlabki kuni haqida Azizaxon Ilyosxonova ma'lumot beradi. Poytaxtimizdagi Tim universiteti binosida global tadbirkorlik haftaligining ochilishi bo'lib o'tdi. Unda mahalliy vazirlik vakillari, tadbirkorlardan tashqari, xorijliklar, xalqaro tashkilotlar a'zolari ham ishtirok etdi. Har bir mamlakat uchun agroiqtisodiyot va qishloq xo'jaligi sohasidagi mahsulotlarning xavfsizligi va shu bilan birga foydaliligi albatta muhim sanaladi. Bu yil O'zbekistonda global tadbirkorlik haftaligi 5-chi bor tashkil etilyapti. Qishloq xo'jaligi vaziri o'rinbosari Alisher To'rayev nazariyani amaliyotga yaqinlashtirdi. Tirish zarurati fermer xo'jaliklariga kichik brigadalarni biriktirib, maslahat berish mexanizmini yo'lga qo'yish lozimligi haqida fikr bildirdi. U shuningdek, yerlardan unumli foydalanib, issiqxonalarda mahsulotlarni tizimli yetishtirish orqali hosilni bir necha barobarga oshirish texnologiyalariga ham to'xtalib o'tdi. Muhokamaga Jahon banki xodimlari va Yoshlar ishlari agentligi rahbari ham onlayn ulandi. Bu yerda xalqaro tajribalar o'zaro o'rtoqlashilyapti va o'ylaymanki, ushbu haftalik da ishtirok etayotgan tadbirkorlar o'zini biznesini, o'zini tadbirkorligini rivojlantirish uchun kerakli ma'lumotlarni ushbu haftalik davomida olishlari mumkin bo'ladi. Ushbu haftalik davomida turli xil o'sha qishloq xo'jaligi deymizmi, ayollarning tadbirkorligi deymizmi yoki bo'lmasa imkoniyati cheklangan insonlarning tadbirkorligi to'g'risida turli xil mavzular bu yerda rejaga kiritilgan bo'lib, ushbu rejadagi mavzular yoritilishi menimcha juda ham aholiga kerakli bo'ladi. Global tadbirkorlik haftaligining navbatdagi kunlari yanada ko'proq ishtirokchilarni qamrab olishi kutilmoqda. Xususan haftalik Toshkent Davlat Agrar universitetida ham davom etadi va unda talabalar ham bevosita ishtirok etishlari mumkin bo'ladi. Azizaxon Ilyosxon va Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. O'zbekiston hech qachon o'z farzandlarini yolg'izlatib qo'lmaydi. Chet mamlakatlarda istiqomat qilayotgan, faoliyat olib borayotgan vatandoshlarimiz ko'p. Ularning orasida musofirlik qiyinchiliklariga dosh berolmay, ichkilikka yoxud chekishga ruju qo'yayotganlari va buning natijasida hayoti izdan chiqqanlari ham uchraydi. Ularning ayrimlari shu darajaga yetganki, hatto o'z farzandiga g'amxo'rlik qila olmay qolgan. Shunga o'xshash sabablar bilan qarovsiz yoki tashlab ketilgan 11 nafar jajji bolajonlar Rossiya Federatsiyasi yurtimizga olib kelindi. Bulbul o'z tikonzorida yayrab sayragandek, odamzod ham o'z ona tuprog'ida baxt osmonini quchmog'i mumkin. So'zlarimiz sizga biroz baland parvozdek tuyulishi mumkin, ammo bu haqiqat. Vatan ham o'z farzandlarini aslo yolg'izlatib qo'ymaydi. Xorijda qiyin ahvolda qolib ketgan yurtdoshlarimizni ona vatanga qaytarish yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlarni o'z ko'zimiz bilan ko'rib guvoh bo'lmoqdamiz. Vazirlar Mahkamasining xorijda ota-onasi qaramog'idan mahrum bo'lgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining bolalarini O'zbekiston Respublikasiga qaytarish tartibini takomillashtirish to'g'risidagi qarori va Ichki ishlar vazirining tegishli farmoyishiga asosan ishchi guruh tuzildi. Ichki ishlar organlari, Sog'liqni saqlash vazirligi, O'zbekistonning Rossiya Federatsiyasidagi elchixonasi xodimlari tomonidan hamkorlikda o'zga yurtda qarovsiz, nazoratsiz, yordamga muhtoj voyaga yetmagan bolalarni vatanga olib kelish choralari ko'rildi. Xizmat safari bilan joriy yilning 21 oktyabr kuni Rossiya Federatsiyasi
Москва шахрига барлеп, шахарда джойлашкан, Центральный, Алтуфиво, Петровский парк, Балалар, Прютидан, Санкт-Петербург шахрдаги джойлашкан, Транзит номер Прютидан, Хамда, Москва вилоятининг, Красногорск, Орехово, Зуево шахрлардаги, Балалар, Масканлардан, Узбекистон Республикасы, Илчихонасы билан, Хамкорлигида, Ота, Йоки, Онасы вафот етиб, Узге юртта, Қароусыз, Назарасыз қолып, Ярдамга мухтаж болган, ва ташлаб кетилиши натижасида, ижтимоий хавфли ахволда қолган, ота-онаси спирт ичимлиги ёки гиёҳан моддалари истимол қилиб, носоғлом турмуш тарзини кечириш натижасида, фарзандлари ўзга юртда оғир шароитга тушиб қолган, ижтимоий ёрдамга мухтаж, Ўзбекистон Республикаси фуқаролигига мансуб бўлган, 11 нафар воя етмаган болалар ўз она ватани Ўзбекистон Республикасига қайтарилди. Ишчи гурух аъзолари Россия Федерациясининг турли шаҳарларидан ёрдамга муҳтож болаларнинг қаерда сақланиётганлиги, уларнинг саломатлиги қай аҳволда эканлигини аниқлашди. Керакли ҳужжатлар топланди. Бу ўринда элчихона ходимлари ҳам ишчи гурух аъзоларига яқиндан ёрдам беришди. Сафар давомида ҳар бир қабул қилиб олинган болалар Соғлиқни сақлаш вазирлиги ходимлари томонидан тиббий кўрикдан ўтказилди. Болаларни қабул қилиш жараёнида биз тиббиёт ходимлари болаларнинг саломатлигини Уларнинг хат-ҳужжатларини текшириб олдик. Ватанга олиб келиш жараёнида уларни барча санитария гигиена қоидаларига риоя қилган ҳолда касалликни юқтириб олмаслигини олдини олиш учун барча чораларни кўриб келдик. Болаларни олиб келиш жараёнида болаларнинг саломатлигида муаммолар юзига келмади. Олиб келинган болаларнинг 5 нафари 3 ёшгача бўлган гўдаклар бўлиб, уларнинг ҳаётига назар ташлайдиган бўлсак, гўдакларнинг ота-онаси томонидан воз кечилиб ташлаб кетилганлигини ўзи бир ачинарли ҳолатдир. Toshkent, Moskva, Toshkent reisi bilan ishchi guruh a'zolari bolalarni vatanga olib kelishdi. O'z vataniga qaytgan bolalarni ko'zlariga boqsangiz, xotirjamlikni ko'rishingiz mumkin. Bugun ular vatanning mehribon qo'llari borligini anglab yetishdi. Turli sabablarga ko'ra ota-onasi tomonidan o'zga yurtda tashlab ketilgan bolalar qarovsiz qolib ketmadi. Ular o'z uyiga, ona vataniga qaytarildi. Mehribonlik uyi va Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga joylashtirilgan bolajonlarga davlatimiz tomonidan barcha sharoitlar yaratilgan. Ularning sog'liqlari doimo nazoratda. Malakali psixologlar ular bilan ishlashmoqda. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekiston hech qachon farzandlarini yolg'izlatib qo'ymaydi. Ularning kamol topishi, jamiyatda o'z o'rni egallash uchun barcha sharoit va imkoniyatlar bor. Vatan hech qachon o'z farzandlarini ko'chada qoldirmaydi. Dasturimiz davom etadi. Yurgan daryo deyishadi. Agar sayohat qiluvchi inson ijodkor jurnalist bo'lsa, darhol o'z taassurotlarini boshqalar bilan baham ko'rishga oshiqadi. Darhaqiqat tinib tinchimas hamkasblarimiz qayerda bo'lsalar ham sevimli kasbi bilan shug'ullanishni, qo'liga kamerasini olib, ko'rganlarini bayon qilishni sira kanda qilishmaydi. Gap shundaki, Turkiya safarida bo'lgan hamkasbimiz Husniddin Ergashev mazkur mamlakatda joylashgan Istanbul shahrining diqqatga sazovor joylarini borib ko'rdi va ko'rganlarini tasvirga oldi. 2021 yilning noyabr oyi bo'lishiga qaramasdan Istanbul shahrida havo harorati 16 daraja issiq. Lekin iliq qila shamolda isitildi. Biz Marmara dengizi orqali Istanbul shahridan chiroyli qirg'oq bo'ylab tomosha qilishda davom etyapmiz. Turkiyaning eng katta shahri Istanbulning o'ziga xosligi shundaki, u ikki qitta, Yevropa va Osiyoda joylashgan. Bosfor bo'g'ozi shaharning ikkiga bo'lib turadi. Ayni paytda ushbu bo'g'oz Qora va Marmar dengizlarini o'zaro bog'laydi. Shaharning Yevropa qismida ko'plab savdo markazlari va xizmat binolari joylashgan. Osiyo qit'asidagi hududlarni esa asosan turar joy binolari egallaydi. Shaharda qariyb 25 million odam yashaydi. Har yili uning aholisi 5% ga ko'payar ekan. Istanbulda yangi-yangi mavzelar barpo etilib, minglab ko'chalar paydo bo'lmoqda. Ushbu ajoyib shaharga yil davomida tashrif buyuruvchi sayyohlar soni 12 millionga yaqinlashadi. Butun Turkiyada mavjud muzeylar, me'moriy obidalar va asori atiqalarning deyarli yarmi ushbu ko'hna shahar hissasiga to'g'ri keladi deyish mumkin. Istanbulning sharq va g'arb islom va xristian sivilizatsiyasi kesishgan chorraha desa bo'ladi.
Ushbu shahar turli madaniyatlar va qadriyatlarning o'zaro yonma-yon birgalikda mavjud bo'lishi bilan ham o'ziga xosdir. Istanbulni tarixiy va madaniy boyliklar jihatidan Rimga teng deb hisoblaydilar. Shaharning tarixi neolit davriga borib taqaladi. To'pqopi saroyi atrofidagi birinchi manzilgohlar bronza asrida qurila boshlagan. Eramizning 333-yilida Rim imperatori Buyuk Konstantin bu yerda katta qurilish ishlarini amalga oshiradi va shundan so'ng shahar Konstantinopol nomini oladi. 330-yil 11-mayda imperator Konstantin shaharni dunyoning ikkinchi poytaxti deb e'lon qiladi. Usmonli turklar tomonidan qamal qilingan shahar 1453-yilda Istanbul nomini oladi va u islom dunyosining markaziga aylanadi. Selam söylüyorum Özbekistan'a. Evet. İstanbul'dan selam Türkiye'den. Şaharda 18. asırga kadar koplak masjid, madrasa ve saraylar bunyot etiladi. 19. asırdan ise şaharda Avrupa arxitekturası uslubidagi binolar qad rostlay boshlagan. Milliy ozodlik harakati g'alaba qozonib, Turkiya Respublika deb e'lon qilingach, 1923-yil 13-oktyabrda Anqara mamlakatning yangi poytaxti deb e'lon qilinadi. Istanbul esa yanada tez sur'atlar bilan rivojlanib, go'zal qiyof va kasb e'tibordi va Turkiyaning savdo va sanoat markaziga aylandi. Shaharning Yevropa va Osiyo qismlarini 3 ko'prik bog'laydi. Ulardan avvallari Bosfor ko'prigi deb atalgan osma ko'prik hozir 15 iyul shahidlari ko'prigi deb ataladi. U shahar markaziga eng yaqin aytish joizki, Istanbul me'moriy obidalari bilan bir vaqtda o'zining so'lim tabiati va baholigi bilan sayyohlar e'tiborini o'ziga tortmoqda. Bu yerda Marmar dengizi sohillarida sof havodan to'yib nafas olgan kishining bahri dil ochiladi. Shaharda qayiqlardan transport vositasi sifatida keng foydalaniladi. Odamlar o'z manzillariga qayiqlarda, kemalarda yetib olishga harakat qiladilar. Sayohat qilishni davom etamiz va sizlarga ham shuni tilab qolamiz. Yashil maxsus davr uchun Istanbul shahridan tayyorlandi. Qozog'istonning Olmaota viloyatidagi Knyujevsk suv ombori to'g'onining bir qismi yopirilib tushdi. Bu haqda Qozog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi rasmiy vakili xabar tarqatgan. Hodisa kecha 21 noyabr kuni mahalliy vaqt bilan soat 23:13 yuz bergan, ya'ni to'g'onning Minboyev qishlog'i yaqinidagi qismi buzilgan. Suv omborining umumiy hajmi 447 million kub metrni tashkil etgan va uning 50% suv bilan to'lib bo'lgan. Suv omborining buzilgan kengligi 5-6 metrni tashkil etgan va undan sekundiga taxminan 30 kub metr suv oqib chiqqan. Xabarga ko'ra, hodisa oqibatida hech kim jabrlanmagan, uylar suv ostida qolmagan. Minboyev Qosimbek hududiy avtomobil yo'li ustidan suv oqib o'tmoqda. Politsiya xodimlari yo'l bo'ylab harakatni cheklash uchun postlar o'rnatdi. Oqova suvlar hajmi esa kamayib bormoqda. Aholi punktlarini suv bosish xavfi yo'q. Voqea joyida Qozog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligining bo'linmalari, mahalliy ijro hokimiyati organlari xodimlari va boshqa mas'ul xizmatlar ishlamoqda, deyiladi xabarda. Dasturimiz davom etadi. Ta'kidlash lozimki, bugun yuqumli bo'lmagan kasalliklar, yurak, qon, tomir, saraton, qandli diabet kabi xastaliklar ham global muammoga aylanib bormoqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, birgina tamakidan yiliga 5 milliondan ziyod, har 6 soniyada esa bir kishi hayotdan ko'z yumadi. Albatta, tamakining zarari haqida qancha bong urmaylik, baribir undan voz kecha olmaydiganlar ham afsuski oramizda bor. Dard ustiga chiqib qondik. Keyingi paytlarda elektron sigaretalar ham urf bo'lmoqda. Ayniqsa, uning yoshlar orasida keng tarqalayotgani achinarli holat. Muxbirimiz Lobar Mirsoat va navbatdagi lavhamizda shu haqda so'z yuritadi. Mutaxassislar aytishicha, elektron sigaretalar tarkibida snus nikotini, selyuloza aralashmasi, shirin ta'm beruvchi aromatizator va konservantlar mavjudki, uni 1-2 marotaba chekib ko'rgan odam uni yana qayta-qayta chekishi kelaveradi. Ayrim yoshlar tengdoshlari orasida o'zini ko'rsatib qo'yish uchun boshlab, keyinchalik uni odat tusiga aylantirib olishadi. Elektron sigaret chekib ko'rganmisiz? Ha, 1-2 marta chekib ko'rganmiz. Farqi qanaqa ekan? Farqi shundaki, uni zararlari ko'proq ekan, elektronikni filtrsiz bo'lar ekan, ham odam o'pkasiga kuchliroq zarar berar ekan. Masalan, chun ko'proq yo'talib, o'pka og'irlashib qolgan, shunaqa vaziyatlar bo'lib qolgan. Hozir tashigansiz? Hozir tashiganmiz. Elektron sigaret chekasizmi? Chekaman. Bir kunda necha marta? Elektronik bo'lgandan keyin bir kunda
مثال خمارم کرده چه کردیم اون نمیگه چکتم الکترون سیگاریت تو عادی سیگاریت چکردم موشن تشش چون چکتم استعمالچیلر ayniqsa o'smirlar uning zarari yo'q. Ular sigaret chekishni tashlashga yordam beradi deb hisoblaydilar. Ammo bularning bari tamaki sanoatining marketing siyosatidir. Elektron sigaretalarning eng yomoni bilasizmi nima? U qaramlikni keltirib chiqaradi. Bu xavf esa alkogol va kannabis xavfidan ham yuqoridir. Og'iz bo'shliqlarida, yurak qon tomirlarida, asab tizimi kasalliklariga, keyin oshqozon ichak tizimi kasalliklariga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari bolada bunga nisbatan nima o'rganuvchanlik hosil bo'ladi. Bola keyin buni tashlay olmasligi mumkin. Psixoz kasalliklarini rivojlanishiga olib kelishi mumkin, yurak qon tomir kasalliklarining rivojlanishiga olib kelishini va eng yomoni o'g'il bolalar orasida bepushtlik kasalligini keltirib chiqaradi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi tomonidan ishlab chiqilgan va taklif etilayotgan alkogol va tamaki mahsulotlarining tarqalishi va iste'mol qilinishini cheklash to'g'risidagi qonun loyihasida ham aynan tobora ommalashayotgan elektron sigaretalar va moslamalarni cheklash va ularning oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar belgilangan. Erkaklarning 23%, xotin-qizlarning 1% chekuvchilar hisoblanadi. Bugungi kun tartibiga chiqqan dolzarb masalalardan bittasi aynan shu tamaki mahsulotlari hamda alkogol mahsulotlariga chekish bor, lekin elektron sigaretalar hamda nikotinli sinuslarni cheklash bilan bog'liq bo'lgan qonunchilikda birorta taqiq yo'qligi qonun loyihasini yangi tashabbus qilishga sabab bo'ldi. Reytlarda 110 nafar, 2020 yilda 270 nafar va shu yilning 2 oyida esa 301 nafar o'quvchilarda shu nikotinli sinus hamda elektron sigaretalar borligi aniqlandi va ularning eng yosh 5 sinf o'quvchisi ekanligi albatta xavotirli hisoblanadi. Agar parta tashabbus qilinayotgan qonun loyihasi qabul qilinadigan bo'lsa, bu elektron sigaretalar hamda nikotinli sinuslarning savdosini bekor qilish, cheklash va uni savdo qilganlik uchun javobgarlikni kuchaytirish choralari ko'rsatilmoqda. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, elektron sigaretalar va nikotinli snuslarni sotish dunyoning 32 mamlakatida taqiqlangan. Chunki nikotinli snuslardan har yili 1 milliondan ortiq kishi nobud bo'lyapti. Bizlar esa shularni bila ko'ra turib yurtimizga ularni olib kiryapmiz. Birgina poytaxtda, ya'ni Toshkent shahrida 1000dan ortiq do'konlarda bir marotaba ishlatiladigan nikotinni yetkazib beradigan elektron buyumlar sotilyapti. Bu savdo nuqtalari sizningcha kammi yoki ko'p? Biz bugun farzandlarimiz yoshlarga chekish umuman yomon illatlarning zararini tushuntirib bormas ekanmiz, ertaga kech bo'lishi hech gap emas. Bugungi kunda dunyo bo'yicha termitlar tomonidan keltirilayotgan zarar yildan yilga ortib bormoqda. Yodingizda bo'lsa, yangi davr dasturida ham Xivaning qadimgi obidalarini termitlar yemirayotganligi haqida reportaj berilgan edi. Xo'sh, hozir ahvol qanday? Termitlarga qarshi kurashish bo'yicha Xorazm Mamun Akademiyasining biolog olimlari qanday chora-tadbirlarni amalga oshirishmoqda? Muxbirimiz Salomat Rajabova mavzuni o'rgandi. Ma'lumotlarga ko'ra, Xorazm viloyatining ba'zi hududlaridagi aholi turar joylari, tarixiy yodgorliklarining termitlardan zararlanganligi aniqlangan. Bularni termitlar zarardan saqlab qolish, tabiiy sharoitlardan urbanlashgan ekotizimga ko'chib o'tish va tarqalishining sabablarini o'rganish bo'yicha ilmiy tadqiqotlar olib borilmoqda. Ichonqala tarixiy yodgorliklarda termitlarning tarqalishini doimiy monitoring qilish yo'lga qo'yilgan. Bugungi kunda Xiva shahridagi tarixiy obidalarda, aholi turar joy binalarida termitlarga qarshi biologik kimyoviy kurash uslublari borasida yosh olimlarimizning tadqiqotlari ham alohida ahamiyatga ega. Kasallangan termitlardan alohida zamburug' shtammlari ajratib olish yo'lga qo'yildi. Jumladan mana termitlarga qarshi kurash borasida Bavariya tiniyalla, metarizm zamburug'lar asosida, ya'ni ularni kasallantiradigan kurash uslublari ishlab chiqildi. Bavariya tiniyalla, metarizm asosida tayyorlangan yem-xo'rak termitlar tomonidan zararlangan mana. Mana shuni termitlar uyasiga tashib olib borib, oziqlanishi natijasida kasallikni bir-biriga yuqtiradi va ularning miqdorini keskin kamaytirish imkonini yaratgan. Mana bu yerda termitlarga qo'llanilgan Bavariya tiniyalla ham metarizm zamburug'lari ko'rsatilgan. Bu termitlar sonini boshqarishda muhim ahamiyatga ega bo'lgan entomopatogen zamburug'lardan hisoblanadi. Biz bu zamburug'larni qo'llash usullari turli xil usullarda qo'llab ko'rdik. Ulardan birisi kunga bakar poyasi hamda ferulla o'simligini poyasidan foydalanildi. Bunda asosan termitlar xush ko'rib oziqlanadigan o'simliklar tanlab olindi. Aholi turar joy tarixiy obidalarga
koyulganda bu o'simliklarni termitlar topib keladi xush ko'rganlik sababli. Shuning uchun bu o'simliklarni biz kasallik chaqiruvchi zamburug'lar bilan ishlab o'sha tarixiy obidalarga, aholi turar joylari binolariga qo'yib chiqdik. Natijada ularni shu tartibda zararlanganligini kuzatdik. Termitni faqat devorning ichki qismida bo'lishi yoki bo'lsa mana ustunlarning ichki qismidan zararlanishi bu tashqi tomondan sezilmaydi. Shuning uchun yaqinda bizlar bir jihoz sotib olyapmiz. Bu termita detektor deb aytiladi. Termita detektor bu 15 santimetr qalinlikdagi devorni ichida termitlarni aniqlash qobiliyatiga ega. Mana shu yerni o'zida masalan termita detektorni qo'yadigan bo'lsak, ichida termit bor yoki yo'qligini to'lqinlar asosida aniqlab berish imkoniyatiga ega. Davlatimiz rahbari tomonidan har bir mahallada yoshlar ishlari agentligining yoshlar bilan ishlash bo'yicha vakili rais o'rinbosarini tayinlash taklifi ilgari surilgan edi. Ayni paytda hududlarda mazkur lavozimga nomzodlar saralanmoqda. Prezident huzuridagi Davlat boshqaruvi akademiyasida esa yoshlar ishlari agentligining mahallalardagi vakillari uchun hududlarda tashkil etiladigan seminar trenerlarni tayyorlash bo'yicha o'quv seminari ish boshladi. Seminar treningi hududlardagi oliy ta'lim muassasalarining eng kuchli o'qituvchilari, mudofaa, ichki ishlar vazirliklari hamda Milliy gvardiyaning faxriy ofitserlaridan iborat 220 nafar trenerlar taklif etildi. Ularga Davlat boshqaruvi akademiyasi yoshlar muammolarini o'rganish va istiqbolli kadrlarni tayyorlash instituti professorlari, yoshlar ishlari agentligi va boshqa mas'ul vazirlik idoralarining mutaxassislari bilim beradilar. Tinglovchilar ikki kun davomida yoshlar yetakchilari qanday bo'lishi kerak, ular qay tartibda faoliyat yuritadi degan savollarga javob oladilar. Mahalladagi yoshlarda nihoyatda katta salohiyat mavjud. Mana shu mahalla raisining o'rinbosarlari mana shu salohiyatni yuzaga olib chiqishlari kerak. Ya'ni tuman hokimi o'rinbosarlari, tuman hokimining yordamchilari va 9300 ta mahalla raisining o'rinbosarlari bular demak o'sha boshlang'ich faoliyat nuqtasi mahalla bo'ladi. Shuningdek, treningda tinglovchilar yetakchilarda liderlik mahorati, kasbiy muloqotni rivojlantirish, xatar guruhiga mansub yoshlar bilan ishlash, mahalla yoshlarining muammolarini aniqlash, yoshlar daftari, yoshlar bandligini ta'minlash kabi ko'plab yo'nalishlar bo'yicha ishlash prinsiplarini o'rganishadi. Madina Umarova, Ilyos Zamonov, Yoshlar. Xabaringiz bor, Toshkent yoshlarni sevadi shiori ostida poytaxtimiz bo'lib yoshlar oyligi bo'lib o'tmoqda. Ma'lumki, oylikning ilk haftasi intellektual o'yinlarga bag'ishlandi. Qolaversa, yoshlar uchun debatlar ham tashkil qilindi. Yoshlar oyligining navbatdagi kunida Davlat soliq xizmati mutasaddilari ishtirokida rahbar va yosh yigit-qizlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Toshkent yoshlarni sevadi shiori ostidagi yoshlar oyligi tobora qizg'in tus olmoqda. Xususan O'zbekiston san'at va madaniyat institutida Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi mutasaddilari bilan Mirzo Ulug'bek tumani yoshlari o'rtasida o'tkazilgan ochiq muloqot ham juda samarali kechdi. Muloqot davomida tumanda bandligi ta'minlanmagan yoshlarning muammolari tinglandi va ularga shu yerning o'zida amaliy yordam ko'rsatish bo'yicha choralar ko'rildi. Shuningdek, ochiq muloqotda oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan temir daftarga kiritilgan oilalar farzandlariga to'lov kontrakt pulini to'lab berish uchun maxsus sertifikatlar topshirildi. Men Yuji texnika instituti 2-kurs talabasiman. Oilada 2 nafar farzand kontrakt to'lov asosida o'qiymiz. Mutasaddilarga murojaat qilganimda ular buni ijobiy hal qilib berishdi. 50% miqdorda kontrakt to'lovini amalga oshirib berishdi. Mana qo'limda 6 millionlik sertifikat turibdi. Bundan juda xursandman. Bu hali hammasi emas. Tadbirda joriy yilning noyabr oyida eng yaxshi qisqa metrajli film rejissyori nominatsiyasida g'olib bo'lgan bir qator yoshlarning ijod namunalari namoyishi ham o'tkazildi. Ularga tuman hokimligining qimmatbaho sovg'alari topshirildi. Shahribonu Hojiyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.
Профессионал боксинг ярым жеңіл вазн тойфасында харакет қилаётган WBA ва IBF камарлары соҳиби Муроджон Ахмадалиев АҚШнинг Манчестер шаҳрида ўзига тегишли бўлган камарларни ҳимоя қилиб юртимизга қайтди. Футбол бўйича Италия А сериясининг 13-чи туридан ўрин олган учрашувида юрдошимиз Элдор Шомуродов майдонни голсиз тарк этди. Дастурмизда спорт хабарлари. Хабарингиз бор, 20 ноябрь куни Америка Қўшма Штатларида ташкил этилган профессионал бокс кечасида ҳамюртимиз 2-ярым енгил вазн тойфасида WBA ва IBF камарлари соҳиби Муроджон Ахмадалиев навбатдаги жангини ўтказди. Мазкур бахста Ахмадалиев чилилик Хосе Веласкесга қарши ринга чиқиб, тўлиқ раунд давом этган бахста очколар эвазига 119 ва 109 ҳисоб билан ғалаба қозонди. Ўз камарларини ҳимоя қилган вакилимиз юртимизга қайтиб келди. Чемпион боксчимиз Ислам Каримов номидаги Тошкент халқаро аэропортида тантанали равишда кутиб олинди. Маросимда Ўзбекистон бокс федерациясы раҳбарияти, Миллий гвардия қўмондонлиги, боксчининг яқинлари ва мухлислар иштирок этишди. Мен жуда хурсандман, лекин жуда ҳам ҳалиги у болани нимасини кўриб, ютармики, ютмасмикин деб озгина нима бўлиб турдим. Чунки 5 кун қолганда рақиб алмашди. Шунинг учун мен озгина ҳаяжонда эдим. Тасроттларим яхши, фарзандимдан фахрланаман. Рақиби анусини ўқсак, 37 жанг ўтказган экан, шундан 19-тасини нокаут қилган экан. 16-чи йилдан бери 21-та жанг ўтказган экан, биронта ютқизмаган экан. Шуни кўриб озгина бу манда хавотир пайдо бўлди, ўзини қўрқув пайдо бўлди. Ёши 32 яш, кўп жанг кўрган, тажрибаси кўп, тажрибали бала. Ўғилчам ноҳайта беҳнаткаш. Уздан бўлмайди, ҳа, уздан бўлмайди. Энди унга мотивация бериб турамиз, орқа-орқа телефонда гаплашиб турамиз. Ўғлим сани бутун ватан кутяпти, Ўзбекистон кутяпти, президентимиз кутяпти. Мана шу жамики бор миллатлар ичида, бошқасининг ичида юзимиз йўғри бўлиши керак деб мотивация бериб тураман. Мана ҳозир кутиб олиш жараёнида турибмиз. Хурсандмиз ноҳаятда. G'alaba totli, yurt shani muqaddas. Ana shunday sharafli vazifani bokschimiz munosib amalga oshirdi. O'zbekistonimizga yetib keldik yorug' yuz bilan. Bu jangimda super chempion kamarini berishdi. Endi 27 noyabr kuni yana ikkita sapernigim urushadi. Shular ikkalasidan qaysi biri agar yutsa, endi xudo xolasa inshaalloh ikkita kamar, to'rtta kamarni birlashtiramizda. Shuni 2 hafta ichida almashib ketdi sapernigi. Endi ozgina nima edi, qiyin bo'ldi-yu. Endi shuncha mehnat qildik, chizadik, xudoga shukr, g'alaba qozondik. Sportchining yaqinlari ta'kidlaganidek, bunday g'alabalar o'z-o'zidan bo'lmaydi. Faqatgina o'z ustida ishlash, tinimsiz mehnat orqaligina shunday yuksak natijalarga erishish mumkin. Bokschi oldida hali yana muhim janglar bor. Ularda ham Murodjondan Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tgan boks kechasidagi zafarli chiqishlarni kutib qolamiz. Ma'lumki, sport turlari orasida velosportning inson salomatligida o'rni katta. Aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, ularning salomatligini mustahkamlash yo'lida mamlakatimizda sportning ushbu turi bo'yicha musobaqalar o'tkazib kelinadi. Ana shunday sport tadbirlaridan navbatdagisi Chirchiq shahrida Toshkent viloyati chempionati bo'ldi. Qator tashkilotlar hamkorligida tashkil etilgan musobaqada 100dan ziyod velosportchilar ishtirok etishdi. Чемпионат қизғин курашлар остида кўтаринки рухда кечди. Турли ёш тойфалар бўйича ўтказилган беллашувлар ортда қолиб, энг яхши натижаларни қайд этганлар аниқланди. Якунда ғолиб ва соврандор бўлганларга медал, диплом ва ташкилотчиларнинг совғалари топширилди. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini esa yangi davr ko'rsatadi. Dasturimizdan o'rin olgan va boshqa qiziqarli xabarlarni yangi davrning Telegramdagi sahifasida ham kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling. Xayr.